Biz Namangan viloyati Chortoq tumaniga keldik. 1990-yil, birinchi fevral oyida Andijon shahrida tug'ilganman. Hozirda Namangan viloyati Chortoq tumanida yashayman. Yo, men dadam o'zi sportsmen bo'lgan. Tabiiy ma'rif Muhammad Aliyevich ochib menga sharoit yaratib berdi, zallar ochdik. Yaqinda mana Abu Dabida ham o'zimiz o'zbek bayasida urushyapti. Lila Shakirova Zamirga chaqirildi. Hozir Firdavs bor. Yaxshi bayasi ham 57 kilo. Ularni ham hurmat qilaman. Kuchli bayaslar, mehnatkash. Ayıp özümde de o. Bunlar içinden ötkenini ayıp. Ben de özümde o. Kırıstan'a alıp çıkan Nodir Ake. İyi Mansur Ake Tuğzba ayıp. Muzaffer Ake tarihi iş kıldı. Kattakan Rahmat Ake'ye. Sabahı çempiyon bulamam. Şogir çıkaramam. Şogirden çempiyon. Yoktan bana yok açıştan korkas. Ota onam. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Mana bugun biz Namangan viloyati Chortoq tumaniga keldik. Sharifov Uzatulloh akam bilan mana bugun ochiq suhbat o'tkazamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsizlar. Avvalambor o'zingiz haqingizda bir ma'lumot bersangiz, nechinchi yil tug'ilgansiz, qayerda istiqomat qilasiz? Men 1990-yil 16 fevral oyida Andijon shahrida tug'ilganman. Hozirda Namangan viloyati Chortoq tumanida yashayman. Zalimizni ham birinchi shotda ochganmiz. Men asli voliy barbadan shug'ullanganman. Birinchi zalimiz Haqlobodda bo'lgan, Norin tumani Haqlobod shahrida bo'lgan. Undan keyin maktab, kollejlar Toshkent Respublika Olimpiya zaxira sport kollejida bo'lgan. Voliy barbadan o'qiganmiz yetti. Undan keyin Zbon O'zbekiston Dinamoda yurganmiz, trenovka qilib yetti Zbon O'zbekistonda. Etdan keyin endi oilada bitta farzandmiz kelib o'zimizda shu sport rivojlantirish uchun voliy barbadan zal ochib, o'zining qiyinchiliklari boshqalar bilan sekin-sekin zal ochib voliy barbadan shug'ullantirib yurdik. Undan keyin mana MMA rivojlanishni boshladi. Keyin sekin-sekin MMAga bolalar ham chiqishni boshladi edi. Hozir mana aytib o'tdingiz, oilada bitta farzandman dediz. Bitta o'g'il bo'lsangiz, bu sport sohasiga kirib kelishingizga oiladagilardan, o'sha ota-onangizdan, onangizdan qarshilar bo'lmaganmi? Yo'q, men dadam o'zi sportsmen bo'lgan, shuning uchun sportga o'zi olib kirib, o'zi qarshilar bo'lmagan. Yo'q, yo'q. Eshitishimiz bo'yicha siz mana yoshlikdan qiziqib bu sohaga shug'ullanib kelgan ekansiz. Sizlar yoshlik paytda shug'ullanib turgan paytingizda unaqa shart-sharoitlar bo'lmagan. Shunaqa mana o'zingizdan mana gapirib o'tdingiz. Qiyinchiliklar bo'lgan. Birinchi zal ochganimizda shu voliy barba bo'lmagan. Voliy barbani olib kelib bu yerda bolalar o'rgatib, shogirdlarga o'rgatib, zallar qiyin bo'lgan. Bitta kichkina kollejda kichkina xonasini olib, tayiga korcha anu taxtadan chiqargan aplikalar solib, ustiga brezentlar qilib shuni atrofga qilganmiz. Birinchi yozlarda ajriqlarda stadion trenovka qilardik. Ammo shunda ham bola rezultat qilgan. Rezultat qilib, musobaqalar yutib boshqa qilib. И дал шунақасын MMA-да ҳам шунақасын резот қиганмиз. Биринчи, энди мана Отабек Умаров Муҳаммад Алиевич шу очиб MMA-га шарт яратиб берди, заллар очдик. Энди ҳозир чиройликини залларимиз бор, шогирдлар тренировка қиляпти. Яхши кўп урушган шогирдларимиз бор. Хитойда урушади, мисол, яқинда ану Грозныйда урушиб келишди. Ўзимизда мана Россияда урушади. Buyoqqa o'zimizda VFK 40 solga chiqib urushib kelishadigan bolalar shogirdlarimiz bor, yaxshi yaxshi. Ochganman dedingiz. Bu zalingizga mana bolalar kelarkan, u haligi biznos puli deyiladimi? Endi qanaqa deyiladi? Shunaqa biznos pullari olinmasa ekan, yo'q, besplatni bolalarga. Besplatni bolalarga o'zingiz. O'zim qiziqaman shu narsaga, o'zim tepa-teng trenovka qilaman shogirdlar bilan birga. Tepa-teng para turib ishlaymiz, hammasiga besplatni. Inshaalloh qo'ldan kelgancha yaxshi sportsmenlarga yordam beramiz. Bunga sababchi bo'lgan insonlar kimlar endi? MMA'ga kirishganmi? MMA'ga kirib kelishingizga sababchi bo'lgan insonlar. MMA'ga kirib kelishga sababchi bo'lgan insonlar. Xitoyda bir biz oshnamiz bor, yoshidan birga katta bo'lgan. Bu bola o'zi ham hozir rekordi 6-0 bo'lsa kerak, shuning 6 yoki 5-0 yoki 6-0 Polatjon degan oshnamiz bor. Shu inson ham ustoz menga, shu odam ham ustoz menga, shu odam menga yo'l ko'rsatib, shu qiziqtirib, shu olib kirgan meni.
MMA'ga. Yana kimlarni havas qilasiz bu MMA sohasidagi mana sportsmenlar kimlarni havas qilasiz? Qanaqa Miravoy Arena ile o'zimizda qanaqa bir misol? O'zimizda deylik. O'zimizda juda ko'p bayislar bor. Hammas kuchli bayislar bizda, ha. Kuchli bayislar, hammas yaxshi. Nomini sana bera olmayman. Yo'q, hammas o'zimiz, yoki uka, oshnog'oyin, hammas o'zimiz yaqinlarimiz. Murabbiyingiz kim bo'lgan? Birinchi murabbiyim Haqil Norim tumani Haqiloboddan Mamajanov Rustam aka. Kuchli bayis bo'lgan, Sayuzda yutgan, yaxshi kuchli bayis bo'lgan, birinchi ay Sayuzda yutgan, yaxshi kuchli bayis bo'lgan. Shu kishi birinchi ustozim bo'ladi meni. Shu sport sohasida birinchi ustozim Rustam aka Mamajanov. Shu hozir ham masalan oldilarga borib, gaplashib, yaxshi narsalar o'rgatib shuna qiladi hozir ham. Nimalardan motivatsiya olasiz aka? Motivatsiya. Sport sohasida motivatsiya. Motivatsiya olish ko'proq endi bu haliga shogirdlarga bog'liq deb o'ylayman men. Shogirdlar qancha o'sgan sari yana ham ishlagisi kelaveradi. Shogirdlar o'sib, shogirdlar rezultat ko'rsatgan sari yana ishlagisi kelaveradi-da. Yana qiziq shorti boraveradi. Eng yengil bo'lgan janglar qaysi biri bo'lgan endi? Qaysi jangingiz yengil o'tgan siz uchun? Men o'zim ikki dona urushganman xolos o'zim. Bit yutqizganman, bit yutganman. Yengil jang bo'lmasa kerak deb o'ylayman men. Yengil jang u bilmadim, u yengil jang yo'q deb o'ylayman men. Chunki jang o'zining ismi bilan jang bo'lib turibdi-da. Yangi yengillik bo'lmaydi debdi. Yutqizgan paytingizda qanday taassurotlar bo'lgan? Yutqizgan paytimda ayb o'zimda-da u. Odam o'zi biladi ichidan o'tganini, ayb endi o'zimda u. Tayyorgarlik yaxshi bo'lmagan. Hozirgi kunda MMA sohasida trenovka qilib kelayotgan yoshlarga, aka-ukalarga, shu sohada yurganlarga nima tavsiya bergan bo'lardingiz? Hozirgi kunda yurgan yoshlarga bunaqa sharoit bo'lmagan hech qachon. Bu sharoitdan foydalanish kerak, mehnat qilish kerak. Qancha ko'p mehnat qilsa, Alloh shuncha beradi. Mehnatda gap emas. Yana bitta savolimiz, o'zingizni boshqalardan ajratib turadigan jihatingiz. Nima deb ayta olasiz? Uni hech o'ylab ko'rmagan ekanman bu narsani. Hiç öyle görmeyen egem ben. Belki trenerle egem dur. Egem bilmiyim ben. Hiç öyle görmeyen ben. Sizce karşısı var mı bu? Galiba şukuku mu ya ki mağlubiyet sabahı mı? Bu kıyım sabahı oldu bu. Benim için mağlubiyet sabahı olsa gerek. Mağlubiyet sabahı. Bundan odam yaxshi taassurot olib yana ham o'zi harakat qiladi. Omad siz uchun nima? Men omadga to'g'riroq bunaqa narsalarga men ishonmayman. Sababi Allohdan so'rasa Alloh beradi. U omadim kelmay qoldi, bu kelmay qoldi, yo'q narsa bo'lsa kerak. Harakat qilgan, mehnat qilgan odamga Alloh beradi. Men shunaqa deb o'ylayman. İnsonlardagi qadrlaydigan jihatlaringiz qaysi? Qadrlari insonlarni. İnsonlarni qadrlaydigan jihatim. U biz qadrlashga ojizmiz deb o'ylayman. Sababi taqvo qilgan inson, ibodatdagi bo'lgan insonni Alloh o'zi qadrini baland qilib qo'yadi. U bandasi buni ana qilmasa kerak. Bolalikdagi orzularingiz bo'yicha gapirsangiz. Har bitta endi bo'ladi-yu yoshlikda bolalikda orzu qilib men bunaqa bo'laman yoki shu sport sohasiga kiraman yoki boshqa sohani egasi bo'laman deb orzu qilganmisiz yo yoshligingizdan shu sport sohasi yoshligimdan shu sportda bo'lgan yoshligimda men sportga qiziqib shu musobaqa chempion bo'laman shogird chiqaraman shogirdam chempion bo'ladi shunaqa niyatlar bo'lgan shu hayotingiz sportsiz. Yo'q, tasavvur qila olmayman. Masalan, hozirgacha shogirdim bo'lsa ham tepa-teng zalda ishlaymanda. Sportsiz hayotingizda tasavvur qila olmaysiz. Eng yaxshi ko'rgan shogirdlaringizdan birini aytsangiz. Shogirdlardan biri mana
Sanjar bor, yoshligida birinchi kamar urushgan, kichkinaligida birinchi bo'yi Nursulton Ro'ziboyevlar bilan birga borganmiz. Birinchi bo'yda shu 17-18 urushgan Qirg'izistonning bir zvezda bolasi bor ekan, Bekbolov degan, shu bilan kamar urushgan. 17 yoshida chempionlik kamariga urushib, urib yutgan ham daje 4 raund, 3 raund oxirgacha dakansi urilgan endi. Qirg'izistonda organizatsiyalar bilan qanday hozirgi kunda aloqangiz? Hammasi bilan yaxshi aloqam. Hammasi bilan yaxshi, salomatlik bor. O'zbekistonlik sportchilar juda ko'piga Marat degan inson Qirg'izistonda organizatsiyasiz. Shu inson bilan hozirgi kunda muomala, attashe'ni qanday hozirgacha ishlab kelasizlar yo to'xtatilgan? Men u odam bilan ko'rishmaganman ham, gaplashmaganman ham, salomatlik ham qilmayman, daje tanimayman, to'g'ri. Tanimayman ham yolg'on bo'ladi. Rasmini ko'rganman, bir ikkita musobaqada ko'rishganman, lekin salomatlik yo ishtimay yo'g'im bilan. U bilan hech qachon ishlamaganman. Qirg'izistondagi janglarga ko'proq kim orqali chiqardingiz? Birinchi biz Qirg'izistonga olib chiqqan Nodir aka. Ey Mansur aka To'g'zbayev. Shular. VFK olib chiqqan. Ha, mana yangi organizatsiyalar bo'ldi, Aybat bo'ldi, FFC bo'ldi. Bularda men o'zim sudyalik qildim. Va chaqirib taklif qildirishdi, borib sudyalik qildim. Birga ishladik o'zgina. Shu. Sizga qaysi biri ko'proq yoqadi? Sudyalik qilishmi yoki jang qilishmi? Endi hozir trenerimiz, urushamizda shogird o'zimiz vesimiz urushib yuribdi. Da shogirdni urushtirishmayapti ham hozir. Shogirdlar tarbiya qilib chiqamiz inshaalloh. Hayotda nimani yo'qotishdan qo'rqasiz? Ota-onam. Agar sportchi bo'lmaganingizda qaysi bir kasbni egallagan bo'lardingiz? Doktor bo'lardim. Doktor bo'lardim. Chunki dadam ham onam ham vrach. Doktor bo'lardim. Kelajakdagi maqsadlaringiz? Kelajakda maqsadim juda katta. 2017-yilda uylanganman. 2011-yilda o'zimga niyat qilganman. O'sha 2011-yil, 2010-yillarda inshaalloh uylansam, ismini o'g'il ko'rsam, ismini Umar qo'yaman deganman. UFC ga olib chiqaman, UFC chempion qilaman deganman. Mana oradan 6 yil, 7 yil vaqt o'tib ketdi, uylandim, farzandli bo'ldim, Alloh o'g'il berdi, ismini Umar qo'ydim. Inshaalloh niyatlarim katta, mana Habib hamma taniydi. Rahmatli dadasini ham sol UFC ga olib chiqdi niyat qilgan, Habib uchun niyat qilgan, xuddi shunaqa niyat qilib inshaalloh o'g'limni shu Alloh nasib qilsa Aliye, men o'zimni sillatgani bez parajena qilib UFC'da olib yurmoqchiman inshaalloh. Chempion qilib, ha, bez parajena qilib olib yurmoqchiman. O'zimizni yaqinlarimizni, oshna-og'inlarni, o'g'illari ham bor, birga niyat qilgan, masalan, mana Ahliddin bor. Uni ham o'g'illarining ismlari shunaqa sahobalar ismi qo'ling, yaxshi ismlar. Bular ham niyat qilganmiz, birga-birga oshnalar bilan hammamiz. Alloh endi qani sekin-sekin niyatlarimizni yerishtiryapti. Inshaalloh. Buxoroda zubur bo'ldi. Zuborda qanday taassurotlar bo'ldi Muzaffar aka Rajabov orqali? Ha, Muzaffar aka O'zbekistonda bo'lmagan hali nima deydi, tarixiy ish desa ham bo'ladi. Muzaffar aka tarixiy ish qildi. Kattagan rahmat akaga. Mana shunchalik sharoit qilib berdi. Hamma O'zbekistonda yaxshi bayaslari bor edi, zubor qildi, triumf qildi. Deyapman, O'zbekiston bayaslari kuchli. Manaqa sharoitlar bo'lib, shunaqa imkoniyatlar bo'lsa hali inshaalloh hammasi UFC'da urushib chempion bo'lishadi. Buxoroga borib kelganingizdagi taassurotlaringiz qanaqa bo'ldi? Mana Buxoro jangi bor deysiz mana. Buzbo'lar, ha, zo'r. Buxoroga borib keldingiz. Qanaqa taassurotlar olib keldingiz o'zingiz uchun? Taassurotlar ya'ni kak motivatsiyada, yana ham ko'proq mehnat qilish kerak. Endi bolalar ko'ryapmiz, juda kuchli bolalar. Mana hozir ajrat ketganimizda Abu Dabi uchib ketishyapti mana, Mavlud Tefiyev uchib ketyapti mana, hozir Firdavs ashatdi o'zi. Endi Xudo xohlasa shundan o'rganib kelgan narsalarimizni yana bu yerda shogirdlarga o'rgatamiz-da. Hozirda zalda nechta bolalar shug'ullanadi zalingizda? Hozir zal yopilib qolib, yaqinda ochdik. Hozir ko'p bor bolalar, yaxshi bolalar bor, mehnat qilishyapti. Hozirgi kunda bu intervyu mobaynida ko'rgan insonlar bu inson qayerda, zali qayerda joylashgan deb savol beradi-da bal kommentariyada. Zalimiz Namangan viloyati Chortoq tumanida, shu Chortoq sentrida joylashgan zalimiz. Zalimiz ochiq, har kuni trenirovka bo'lyapti. Inshaalloh kim kelsa, zalimiz ishlar ochiq. Qo'ldan kelganicha yordam beramiz. Zallar bezplatni.
Hiç kanaka tölovları yok. Kelip bemalol turib yig'ilishlari mumkin. Sharoitlar bor. Ha, yaxshi urushgan shogird bayislarimiz bor. Arg'ilar bilan para ishlab, ularda bo'lsa ularga, ularda bo'lsa ularga o'rganib ketishi mumkin bemalol. Hozirda zalda o'zingiz mana ishongan shogirdlaringiz nechta bor hozir mana o'z ishonib urushib yurgan shogirdlarim, bo'yiga chiqib yurganlari, urushib rezultat qilib bo'yiga chiqib yurgan shogirdlar bor. 5-6 ta urush yurganlarim bor. Xitoyda yashar, Rossiyada edi, bu urush yurgan bayislarim 5-6 o'zim shogirdlarim bor. Shu birlar tronfi qilamiz har kuni yaxshi hammasi bilan. Ular ichida endi eng barbirli har bitta ustozni yaxshi ko'rgan shogirdi bo'ladi-yu. Shunga qaysi birini ichida nima qilasiz? Bunday xarakternisi bor. Xarakteri. Ha, mana ko'pchilik taniydi. Maqsad bor shogirdim. Sanjar bor mana. Maqsad sal aliga nima deydi? O sal qo'poroq. Ha, shunaqa hali qo'poroq dedim hali sal ko'charoqda bunday hali yoqqa yuradi, bu yoqqa yuradi, baqirsa qilib rezultatni ham qiladi, baqirsa ham qiladi. Sanjar bor, xarakterni, spokoyni. Hali spokoyni endi tak bayes o'zi, o'zini bosib olib spokoyni. Endi hammaning xarakteri har xilda. Ha. Nargisiniki bor, u sal boshqacharoq, u yana ham boshqacharoq. Bunisi bor, hammasi har xilda bular. Shogirdlar shunaqa endi. Urushasiz, so'kasiz, urasiz. Endi bari ustozimiz indamay turishadi. Hozirda bir 15-20 ta bola bormi? Ko'proq ham. Ko'proq. Undan ko'proq hamiz aldab oldi. Har kuni trenovka bo'ladi. Har kuni trenovka bo'ladi. Soat 5 da, 5:30 da boshlaymiz. Har kuni trenovka bo'ladi deydi. O'zingiz u bolalar bilan birgalikda o'zingiz ham trenovka. Ha, tepa-teng bilan trenovka qilib, birga ishlab. Kerak bo'lsa kichkina bolalar bo'lsa ham birga para turib, birga ishlaymiz hammasi bilan. Bu sportdan boshqa yana qanaqa bir qo'shimcha ishlar bormi? Bir bizneslaringiz bormi? Ha, bor. Har doim menda. Bu sport hobbi endi. Yaxshi ko'raman. Yani, bu yerda qo'shimcha ishlar bor endi, biznes, shu shogirdlar bilan birga. Hozirgina ko'chada ichib bizneslarimiz bor, shular qilib turamiz. Oddiy-oddiy ishlar. Har bir insonga baribir moddiy tomondan ham mana zallarni besplatni qilib qo'yganman deyapsiz. Endi bu besplatni bo'lgandan keyin sizga baribir daxod bo'lish kerak. Oylar masalan ro'zg'or degan narsa bor. Ha, o'zimizda ishlar bor, o'sha. Shogirdlar hozir kichkina bizneschilar bor, shular qilib tirishlikka chiqib turadi. Shuna turamiz. Hozir bizga kecha internetdan shu bitta mesela kuzatuvchimiz yozyapti-da. Biz dedi, hozir O'zbekistonga borsak, O'zbekistonda bo'ylarga chiqish uchun necha pul berishimiz kerak degan savol beryapti-da. Hamma odam miyasiga o'rnab qo'ygan. Aslida u noto'g'ri narsa. Bayesga pul beriladi. Bayes emas. Jangga chiqishim uchun men necha pul berishim kerak? Necha pul bersam urushaman? Menga ham juda ko'pchilik yozadi shunaqa deb. Instagramda yozadi, aka yetamiz, betamiz. Telegramda yozadi. Aslı mehnat qilayotgan bayesda betdi. Trener mehnat qiladi, bayes mehnat qiladi. Aslı pul bayesga beriladi. Men hali uni to'g'ri eshitganman, lekin kim uni qilishini, boshqasini, unaqasini bilmayman. Chunki bayes nima general beriladi. Bo'ylarga chiqish uchun promotorlargami deymizmi yoki bir o'sha qanaqadir bir tashkilotlarga deymizmi? Shu tashkilotlarga hech qanaqa bir pul mul berilmaydi. Yo'q, yo'q, berilmaydi. Masala bo'lmaydi. Misol, bunday bo'lishi mumkin. Men o'zim ham bu promotor sohasida ishlaganman. Misol, Xitoyga musobaqalar olib chiqaman bolalarni, egabega olib boramiz. Promotorning ishi nima qiladi? Bayes tronkasini qilib yurgan bo'ladi. Uni xayolda ham bo'lmaydi. Misol, promotor qaysi organizatsiya bilan gaplashadi. Gaplashar organizatsiya bilan shartnoma qiladi, kelishadi. Meni bayesim bor, olib boradi. Bayes o'zi bilan gaplashadi. Necha pul pul olsang, men 20% berasan, 15% berasan, 30% berasan deb turib, o'zi kelishib oladi. Qo'liga bayes, qo'liga general o'zi oladi. Bayes o'zi beradi, chiqarib beradi. Garanar, o'sha garanar pulidan? Ha, o'zi bayes o'zi chiqarib beradi. Ha, o'zi beradi. Lekin bunaqa bir tashkilotlarga pul to'lab, yo'q, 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 yo'q. Yo'q, yo'q, O'zbekistonda yo'q. Umuman hech qayerda yo'q bo'lsa kerak deb o'ylayman men. Chunki bayes mehnat qilayotgan bayesda u. Bayesga pul berish kerak, aslida general berish kerak. Chunki u bolalar ko'pincha sharoiti og'ir bo'ladi. Endi maqsad yaxshi yashashda endi hammasida. Hozirda mana ko'p biz o'zimizni ham yurtlarimiz mana Rossiyalarda, Qirg'izistonlarda, Qozog'istonda, chet davlatlarda yurishyapti-da. Biz deydi mana mana shu yerda urushib yuribmiz deydi. Mana bir nimaga videoga ko'zim tushib qoldi bir bo'yiga. O'zbek bilan o'zbek urushyapti-da. Shunga nima deya olasiz mana chet el davlatlariga ketib olib ikkita o'zbek o'zimizni hamyurtlarimiz bir-biri bilan urushyapti-da qandaydir bir 2000 so'm 3000 so'm pul uchun urushib turib o'sha yerda nima desam bo'ladi o'zimizni g'ururimizni pastga qaymoq olyaptimi desak bo'ladimi yo bir
Tushundim sizni. Hali unaqa ko'rmadim men, lekin u noto'g'ri narsa deb o'ylayman. Sababi mana o'zimizga kelishsin. Yaqinda mana O'zbekiston chempionati bo'lyapti professionallar o'rtasida. O'sha o'zimizda O'zbekistonni urushsa mayli, O'zbekiston chempionati, o'zbeklar urushadi. Lekin chet davlatga borib urushishi u men noto'g'ri deb o'ylayman. Ikkita o'zbek bir-biri bilan. U noto'g'ri deb o'ylayman. Urushamansa bayes juda ko'pda hozir. Hozir juda ham ko'p bo'lib ketgan bayeslar. Saperlik juda ham ko'p. Bemalol urushsa bo'ladi, boshlar odami bilan. Lekin o'zimizga bilan uni to'g'ri deb o'ylayman men. Nima sabab bo'lgan taqdirda ham? To'g'ri keladigan narsa emas. Ha, umuman to'g'ri narsa bu. Hozirgi kunda Xitoyda juda ko'p borib shu bo'ylar qatnashib yuribsizlar. Hali ham kontrakt o'z kuchidami? Borib bemalol hozir yoshlarimizni. Ha, kontrakt o'z kuchida. Inshaalloh mana pandemiya ko'tarilsa, yana musobaqalar boshlanadi. Birga ishlashlar boshlanadi. Xitoyda hozir shunaqa bo'lganki, kim 7 ta YouTube chempionat yutsa, 7 ta yutsa, orqamdagi hozir 7 ta yutsa UFC ga chiqadi. Shunaqa anaqasi bor organizatsiyasi. Yaxshi organizatsiya u ham. Xitoydagi bo'ylariga O'zbekistondan juda ko'p bog'lar chiqqan. O'sha bog'lar siz orqali chiqqanda, siz bilan bog'lab birlar ko'pchilik yo'qini ortasida ko'rganmiz. Shunda shu insonlar nechta odam chiqargansan, Ahliddin akam, Avliyo akamlar. Endi Ahliddinlar ular kuchli, yaxshi yaxshi bayeslar ular. Hurmatimizga baland oshnamizga, ham oshnamiz. Avliyo u mehnatkash bola u. Ko'p bayesa chiqqan. Mana Alixon aka bor. Hasanov, Dadosh bor. Juda ko'p bayesa chiqqan Xitoyga. Juda ko'p bayesa borganmiz. Juda ko'p bayesa chiqqan. Hozir ham hammasi bilan yaxshimiz. Qalbimiz hozirda aloqalaringiz bor. Ha, hamma bayeslar. Ha. Hozirgi kunda internet sohasida juda ko'p insonlar bir-birini videolarini ko'proq qo'yib, Instagram sahifalarida o'zini reklama qilib, har yerda aytdan-aytdan tirnoqchalarini, jarayonlarini qo'yadi. Shu haqida nima deyasiz? Yaxshi. Men ko'p nima desa bo'ladi buni. Kim nima qilsa ham 100 mahal tronfga qilib video qo'ysa ham xalq kim qanaqa, kim qanaqa bayes, kim qanaqa mehnat qiladi, kim rezultat qanaqa xalq o'zi biladi. O'zini ming ana qilib boshqa qilganmi? Lekin mehnat qilsa inshaalloh Alloh yo'lini beradi, yuzini yo'q qiladi. Unaqa yo'g'i bilmayman unaqa narsalarni men. Shu oyda bo'lib o'tadigan jangdagi sportchilarimizga UFC'dagimi? Yani ile Uzbekistan. Haftan içi King Yoyeci. Noyabar geçti Uzbekistan'da. Cüde köp süpersimenlerimiz. Yakında bana 23'den 25'inci geçe bana. Uzbekistan'da. Ha, profesyonel ortası da. Ne diyemiz? Hamasi özümüzü, aki ülkeler, hoşuna olanlar, beganası yok etti. Hamasi omad dileğimiz. İyi. Hiç kalsınız ya, deni baletam kılamayımız. Çıralı boy görmemizde gibi ümit ama hamasi bulan. Çünkü hamasi profesyonel yaxşı bayesli. Menimcha bu Osiyo davlatining yutishdan ko'ra O'zbekiston chempionatining yutishi qiyin deb o'ylayman. Har bir sohada, voleybol barbada ham, boksda ham, MMA'da ham, chunki bizda kuchli sportchilar kuchli. Bizda O'zbekiston chempionatining yutishi qiyin. Xohlasa dunyoni zaq qiladigan sportchilar chiqsinglar. Inshaalloh. Zaruf Adash haqida nima deya olasiz UFC'da birinchi jangi bo'yicha? Zaruf Adash nima deyman? Kuchli bayes, ko'p bo'ylarni ko'rganmiz, mehnatkash, yaxshi bayes. Endi uchi tayyor bo'lmay qolib chiqdi. Bu yutqizib qo'ydi degani emas. Bu yana inshaalloh yana oldinga yuradi va mo'jiz bu kamarlardan yutadi. Yaxshi kuchli mehnatkash bayes deb o'ylayman buni. Hech qanaqa bunga anaqam yo'q. Chunki ega e'tiborishi o'zi bo'lmaydi. Bunga Alloh berdi. Bundan keyin ham inshaalloh yana beradi. O'zbekistonda MMA sohasi bo'yicha sportchilarimizda bir-birida gina bormi? Nima deysiz? Yaxshi savol bo'ldi. Endi yo, menimcha yo'q bo'lsa kerak. Sababi bizda hali bir-biri bilan hech kim urushmadi-da. Bizda hech kim urushmadi bir-biri bilan. Endi inshaalloh bundan buyog'i ham bo'lmasin. Chunki hamma bizda dружный, biz bor qiladi, boshqa qiladi, hamma bir-biri bilan yaxshi. Kibrlanish Allohga xos deydi. Kibr odamni o'ldiradi-da. Kibrlanmaslik kerak. Har birta inson, hammamiz insonmiz, musulmonmiz, o'zbekmiz mana inshaalloh musulmonmiz. Bir-birimizni poddeshka qilib aytib o'tganimiz bilan chet davlatlarda yurganlarga ham aytib o'tamiz. Iloyim
O'zbekistonga kelishsin, mana o'zingiz aytgandek, mana sharoitlar bor deyapsiz, mana hozir mana MMA ochilganiga mana 1 yil bo'ldi. Qaysi zalga boraman? Eshik ochiq zalda hozir, ha. Xolasa harakat qilsa, o'z ustida ishlasa bo'ladi deb mana aytib o'tdingiz. Hozirgi kunda reklama sohasi bo'yicha eng faol ishlayotgan turgan blogerlar qaysi biri? Reklama sohasi bo'yicha. Instagram sahifasida. Ne diyeyim ben? Özüyle de şimdi anca özü kettiz deyken. Bana da tez özü şubuma geldi. Şuna geldi. Ya. Ya leken bana deyiz, yakışı özü kettiyle zor. Allah ona deyile versin. Allah yüzüyle yavru kısın. Zor özüyle leken. Bana da tez özü şubumaydı. Doğru yüzümüz yorup tutsun. Bizim maksadımız değil mi? Bizim maksadımız Uzbek sporçularını omaga tanıtış. Albatta. Biz özümüz yaşı maksat koyuyamız. Bizim maksadımız şu. Uzbek sporçularını omaga tanıtış. Bütün dünyaya tanıtış. Kimliğimizi bildirip bu iş. Biz Amir Temur avladımız. Amir Temur'da bana kaç da dünyaya başlayıp kaç bir çekkesi yorup Amir Temur deseniz haması bilir. Amir Temur farzandlarımız, başka dünyaya tanıtamız deyip bizden kulağımız hareket kılıyapız. Doğalımız inşallah. İnşallah. Niyatımız getirdik. Aziz yurttaşlar, aziz vatandaşlar, video tagiga komentariyalarını kaldırıyorlar. Keyingi suhbatımız kim bilen bo'lishini yozib qoldirsanglar, sizlarning fikrlaringiz biz uchun qiziq.